Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Studiyamizga taklif qilingan hurmatli ekspertlar, xush kelibsiz. Mana endi hammamizning xabarimiz bor. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida 4-avgust kuni pandemiya davrida ijtimoiy himoyaga va yordamga muhtoj aholi qatlamlarini moddiy qo'llab-quvvatlash masalalari bo'yicha video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Endi xalqimiz so'rashadi, qancha yordam berilyapti xalqqa? Shu to'g'risida to'laroq ma'lumot bering. Keyin asosiy mavzuga o'tamiz. Asosiy mavzuyimiz muhtaram teletomoshabinlar, sizlarning talablaringizga binoan biz buni dushanba kuni Xalq demokratik partiyasi vakillari bilan ham ochiq-oshkora muhokama qildik. Mamlakatimiz rahbariyati tomonidan ajratilayotgan pulni joylarda adolatli taqsimlash aynan muhtoj odamlarga shaffof shaklda yetkazish. Biz bugun mana shu masalani, demak, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi vakillari bilan xohlasa oxirigacha oboramiz. Maqsadimiz ham shu. Bundan buyon ba'zi bir uchrab turgan nohaqliklar, nima deydi? Hali bunga ham to'xtalib o'tamiz. Adolatsizliklar hech qachon boshqa sodir bo'lmasin. Endi ma'lumot uchun qaraylar-da, muhtaram yurtdoshlar. Byudjetdan qo'shimcha 2 trillion so'm ajratilib, ushbu mablag'lar 1 million 700 ming nafar yordamga muhtoj aholi, 3 million 700 ming nafar pensioner va joriy yil yakuniga qadar yana 500 ming nafar ijtimoiy nafaqa oluvchilarga yo'naltirilishi belgilab qo'yilgan. Ya'ni bu prezidentimizning 30-iyul kuni qabul qilingan koronavirus pandemiyasi davrida ijtimoiy himoya va yordamga muhtoj aholi qatlamlarini moddiy qo'llab-quvvatlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonlarda. Endi odamlar moddiy bu olayapti, rahmatini aytayapti, bu tabiiy hol, sezib turibdi hamma, lekin odamlarni bugun boshqa narsa qiynayapti. Joylarda shu narsa adolatli, ba'zi joylarda adolatli ta'minlanmayapti. Hatto shunday ijtimoiy tarmoqlarda roliklar paydo bo'ldiki, biz juda hayron qoldik. Oldin Surxondaryoda, mana siz shunga izoh bering, berib qaytarib oldi degan gaplar paydo bo'ldi. Buni endi millionlab odamlar o'qiydi. Ba'zi joylarda mana kecha deputatlarimiz aytdi, Xalq demokratik partiyasi vakillari 30 ta odamdan vodiydi, 10-tasi umuman muhtoj emas, qandaydir kirib qolgan, lekin muhtojlar tashqarida qolib ketgan. Shaffoflik yo'q. Shaffoflik yo'q. Maxsus komissiya bilan birgalikda o'rganib chiqib, maxsus temir daftarga kiritilgandagi keyingina marhamat, siz deputat sifatida xalq manfaatini himoya qilib, mana joylarda Xalq demokratik partiyasi, demak, muammolarni ochiq-oshkora muhokama qilamiz va maqsad bitta. Albatta. Kerak bo'lsa ertadan boshlab bu boradagi prezidentimiz o'sha video selektorda talab qo'ydilar. Adolat bo'lsin, tamam. Marhamat. Prezidentimizning 5938 farmoniga asosan oila va mahallani qo'llab-quvvatlash vazirligi tashkil etildi. Lekin joylarda mana Xalq demokratik partiyasining vakillari 7-ta viloyatda o'rganishda bo'lganimizda ayniqsa eng kam ta'minlangan ehtiyojmand aholining qatlamini o'sha bir martalik bergan pul yordamidan yoki vaqtincha saxovat va ko'mak yordamini ololmaganliklarini asus bilan aytish mumkin, chunki mahallada maxsus komissiya tuzilmagan, o'sha joyda ko'pni ko'rgan, mahallani besh qo'lday biladigan, oilada nima kim ishlaydi, chetga chiqib ketgani kim, mahalla shu oilani to'liq biladigan keksa nuroniylarimiz bor, mahalla faollarimiz bor, mahalla oqsoqollarimiz bor. O'shalar bilan birga maxsus komissiya bilan o'sha temir daftarga o'sha kam ta'minlangan ehtiyojmand yoki bo'lmasa uzoq migratsiyadan yoki kambag'allik bilan ehtiyoj bo'lib qaytib kelgan aholilarimiz o'sha temir daftarga kirmasdan qolib ketgan. Haqli e'tirozlarini hamda o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rdik. Mana shu mahalla tizimida noroziliklar ko'pligini, mana shu mahallada ishlayotganlarning tanish bilishchilikka yo'l qo'yayotganligini. Bu aslida mumkin emas. Qanaqa ehtiyojmand shu ajratilgan. Shunday. Lekin o'sha yerda shaffoflik yo'q bo'lgan uchun qaysi mahalladan aholidan e'tiroz chiqadi, qaysi mahallada shaffoflik yo'q bo'lsa, o'sha joyda maxsus komissiya bilan birgalikda, nuroniylar bilan birgalikda kengashib, agar
har bitta mahallani raisi o'zining hududida 500 ta yoki 600 ta oila bo'ladigan bo'lsa, o'sha oilani qaysi birida muhtojligini 5 qo'lli, 5 kaftda bilish kerak. Lekin afsuski, mahalla raislarimizning ko'pchiligi mana o'zimiz temir daftardagi ro'yxatda xohlagan familiyani olib borganimizda haqiqatan ularda ehtiyojmandligini ham ko'rdik. Lekin adashib kirib qolganlarini ham ko'rdik. O'zimiz joylarda aniqlab, unga e'tirozlarimizni, maxsus o'zimizlarimizni, takliflarimizni berib keldik. Lekin o'zingiz bordingiz, ko'rdingiz, bir-ikkita hayotiy misol keltiring. Umumiy gap bo'lmasin. Marhamat. Mana er-xotin ikkalasi ham mehnatga muhtoj, mehnat qilishni qila olmaydi, sog'lig'i to'g'ri kelmaydi. Ularga moddiy yordam yetib bormagan, ro'yxatdan qolib ketgan. Lekin ularga panika beramiz deb tuman hokimligiga va'da bergan, lekin ular panikda ishlashga ham ular loyiqati yo'q. Bir parcha hovlisi bor, 3 sotix, 4 sotix keladi, eka soya tushib turishi munosabat bilan yerda panika ham qilish ilojisi yo'q. Lekin uga mana shu kambag'allik mezonlarini aniqlashga o'sha mahalla raisi, mahalla faollari bilan birgalikda uni temir daftarga kiritish kerak edi. Uni temir daftardan keyinchalik chiqarish ham mumkin emas, chunki er-xotin ham mehnatga loyiqatsiz. Nogiron. Nogironligi yo'q, lekin mehnatga loyiqatsiz. Ko'rsangiz, uni so'zlaridan, vrachni tasdiqlasa bo'lsa, jussasidan ham ko'rish mumkin, ular mehnatga loyiqatsiz. Ruxsat bersangiz, men lekin mehnatga loyiqatli bo'lgan xalqni ham ko'rdik, ular ishlayman. Qibersa bir mana qa oddiy bitta xotini epilepsiya kasalligi bilan farzandi bor ekan, tashqariga chiqib ishlay olmayman, er xo'jayini yo'q. Menga panik qilib beringlar, har bitta parcha joydan shunaqangi chiroyli ko'katlarni, hosillarni ekib qo'ygan, lekin xonaga muhtoj odam bor. Bor. Menga issiqxona qilib beringlar, bitta tikuv mashinasini olib beringlar deydi. Men hech qanaqa mahalladan yordam so'ramayman deydi. Mana shunaqa oilalarni ham ko'rdik. Lekin ular temir daftarga kiritilmagan. Hozir aytdingizki, qarang endi siz deputatsiz, Oliy Majlis deputati, xalq manfaatlarini himoya qiladigan partiya, bu Xalq Demokratik partiyasi. Ehtiyojmand, kam ta'minlangan. Bugun Xalq Demokratik partiyasi hozirgi sharoitda jon kuydirib eng fidoi partiya bo'l. Siz nazaringizda mana joylarda yurdingiz, o'zingiz boya aytdingiz, men qishloqda yashaganman, Qudusga, men hammasini Beshqo'lda. Asosiy sabab nima? Bu yerda vazirlikni faoliyati bilan emas. Siz joylardagi muammo nima? Nimaga shunaqa norozilik bo'layapti? Pul ajratilyapti. Shunday. Lekin boya aytganingizdek, bu lekin mana mahalla vazirligi tashkil etilgandan keyin har bir mahallada alohida shtatlar berildi. O'sha shtatlardagi xuddi patronaj hamshiralarga o'xshab, har kuni kamida 4 ta 5 ta oilaga kirib, uni muhitini o'rganish kerak. Sog'lom oilami yoki qanaqa yordamga muhtojmi? Ularda oilasida qanaqa muammo bor? Har kuni 5tadan 6tadan oilani o'rganganda ham o'sha temir daftarga kiritilishi kerak bo'lgan ro'yxat o'zidan o'zi shakllanib qolardi. Pandemiya boshlanmasdan turib ham u mahallani raisi ishlaganiga 1 yil 2 yil bo'lgan, lekin 500 ta 600 ta o'ziga biriktirilgan xonadonlarni muammosini bilmaydigan mahalla raislari ham adashib saylanib qolgan. Ular tanish bilishchilik oqibatida yoki bo'lmasa kimgadir telefon orqali saylanib qolganlar ham bo'lishi mumkin. Bular har bittasini ko'rib chiqishimiz kerak. Buni tekshirish juda ham oson, chunki 500 ta xonadonda ro'yxatini olib, xuddi o'zimizga o'xshab tekshirganda, xohlagan oilangizni, mana shu temir ro'yxat kirgan xohlagan, ular ko'rsatib bergan oilaga emas, o'zimiz ichidan tanlov asosida tanlab olib, o'sha oilaga borib o'rganish mumkin. Uni bir haftada, ikki haftada bemalol shaffof qilib, o'sha maxsus komissiya tuzib, o'sha qishloqdan jonkuyar faollarimiz bor, oqsoqollarimiz bor. Mana o'zim qishloq joyda yashayman, aytmasangiz ham o'zi nima yordam kerak deydi. To'g'ri, qadimdan har kuni ko'chada yuradigan suv ta'minoti bo'yicha har kuni muammo bilan yuradigan odam ham uni ham komissiyaga qo'shiladigimiz, u ham har bitta modda kimning uyida janjal bo'lyapti, kimning uyida yetishmovchilik bo'lyapti. O'sha ustidan chiqib qolgan joylari ham bor. Ularni maxsus komissiya a'zosi a'zo qilib olish kerak. O'shandagina har bitta xonadonda mahalla raisi, mahalla o'sha yerda ishlayotgan, shtatda ishlaydigan raislar besh qo'ldek bilmasa, bu muammo hech qachon bartaraf etilmaydi. Ehtiyojga himoyaga muhtoj, ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi uchun ajratilayotgan, ishsizlar uchun aytish kerak, kambag'allar uchun. Kambag'al, demak, shu mablag'ni tarqatilishida shaffoflik yo'q deyapsiz, oshkoralik yo'q deyapsiz, bu juda jiddiy da'vo. Yo'q, haqiqatan agar oshkoralik bo'lsa, hech qaysi mahalla faoli raisi qo'rqmasdan meni mahallamga mana ko'rishingiz mumkin degan bemalol ayta oladi.
Uni tili qisiq bo'lib yoki biron joyda kamomati bo'lsa yoki kamchiligi bo'lsa, u mahallaniga olib kelishga ham qo'rqadi, o'zi unda yurish turishidan gapirishdan ham sezsangiz bo'ladi. O'zi kimda kamchiligi bor? Mana ko'rdingiz, rostdan ham endi bitta misol keltiraman. Chunki joylarda odamlarning ongi o'zgarmaguncha hech nima bo'lmaydi. Mana Zoir Mirziyev ehtiyojmandlarga pul tarqatishda soxtakorlik qilgan mas'ullarni tanqid qildi. Bu Qashqadaryo viloyatining hokimi. Qarang, shunaqalar bor ekanda. Bunaqa nafaqat rais, balki endi qanaqa baho berasiz bilmadim. Ma'lum bo'lishicha ayrim mas'ullar ehtiyojmand oilalar ro'yxatida keltirilgan shaxslar telefon raqamlari yoziladigan joyga o'z raqamini kiritib qo'ygan. Shu tarzda prokuratura vakillari qo'lga qilganida ham men o'sha odamman, oldim bu pulni deb qabilida javob bergan. Buni o'zbekcha qaysi so'z bilan ifodalar? Demak, pul olmaganda. Chunki pul olgan odamga telefon qilsa aytadi-ku, "Ha, men oldim" deydi. "Men xuddi sazamman. Demak, meni telefonimni o'ziga o'tkazib qo'ygan." Bu nima deyiladi? Qalloblik deyiladimi, firibgarlik deyiladimi, ko'z bo'yamachilik deyiladimi? Va shu sohadagilar xalqni ishongan, suyangan maskani endi mahalla, hammamiz mahallaga boshirib boramiz. Bu ishlashi menimcha tasavvurga men tasavvurga sig'dira olmayman. Endi rais shunaqa bo'lgandan keyin xalq qayerga boradi? Ba'zilari. Endi ruxsat bersangiz, marhamat. Avvalambor men hozir mana spikerimizni hamma fikrlariga qo'shilmayman. Buni ochiq tan olishimiz kerak bo'ladi. Avvalambor rahmat. Mana shunchalik u pandemiya davrida xalqimizni o'ylab, aynan o'sha ehtiyojmand bo'lib qolgan xalqimiz, ishsiz bo'lib va o'zini daromad manbaisidan ajralib qolgan aholimizga davlatimiz tomonidan juda katta avvalambor yordamlar berildi. Bu asosan 3 ta yo'nalishda yordamlar berildi. Birinchisi o'sha temir daftarlar mana shakllantirilgandan keyin mana shu saxovat va ko'mak jamg'armasi hisobidan mana shu temir daftarga kiritilgan oilalarga demak pul mablag'i, oziq-ovqat va demak dori-darmon mahsulotlari ularga yetkazib berildi. Ikkinchisi mana Qurbon hayoti arafasida xabaringlar bor. O'sha 150 milliard alohida bir mablag' ajratilib, demak mana shu 150 mingdan ortiqroq oilalarimizga pul mablag'lari yetkazib berildi va undan tashqari demak aynan o'sha prezidentimizni 638 farmonlari asosida 1.7 million oila a'zosi bo'lgan va 400 mingdan ortiq demak oilalarimizga demak har bir oila a'zosi demak jon boshiga 220 ming so'mdan moddiy yordamlar demak berish mana ko'zda tutilgan edi. Endi mana yuqorida ham siz aytib o'tdingiz, endi avvalambor birinchi masalasi men temir daftarga to'xtalib o'tmoqchiman. Temir daftar avvalambor o'zi nima? Va uni mahalla raisi yuritadimi? Yoki boshqa shaxs yuritadimi? U temir daftardagi o'sha ro'yxat kiritilayotgan ro'yxatga aynan mahalla raisi javob beradimi? Yoki boshqa bir mas'ul biriktirilganmi degan savolga men javob berib o'tmoqchiman. Avvalambor temir daftarni o'ziga men ta'rif berib o'tmoqchiman. Bu temir daftar har bir sektor rahbari tomonidan moddiy yordam va ko'makka muhtoj oilalar ro'yxati kiritiladigan daftar. Bu sektor rahbari tomonidan kiritiladi. Temir daftari bu sektorning kotibi tomonidan yuritiladi. Aynan temir daftarga kiritiladigan oilalar sektor rahbarining ishchi guruhi tomonidan mahallaga borib, har bir xonadonga ehtiyojmand muhtoj degan xonadonga kirib o'rganilgandan keyingina sektorga mana tavsiya beriladi. Sektor rahbarining roziligi bilan aynan u oilani haqiqatda muhtoj ekanligiga ishonch hosil qilingandan keyin undan keyin temir daftarga bu hozir 1 minut men o'zim fikrimni yakunlay olay. Bu temir daftarga kiritiladi. Aynan mana demak oxirgi berilgan tavsiyalarga asosan temir daftarga kimlar kiritiladi degan mana savolga ham javob berib o'tmoqchiman. Endi ayrimlarda fikr tug'ilishi mumkin. Hamma o'sha ozgina sal hali ehtiyojmand bo'lib qoldim, demak men temir daftarga kiritilishi mumkin ekan degan fikrga borishi mumkin. Yettita toifadagi odamlar. Endi men aytmoqchiman. Siz aytayotgan boyagi 7 ta toifamiz, men unga ham qaysi 7 ta toifa, qaysi demak yordam olishi mumkinligiga ham unga ham alohida men to'xtalib o'taman. Lekin hozir aynan temir daftarga kimlar kiritilishi kerakligini men birma-bir sanab bermoqchiman.
Bu birinchisi, oilaning mehnatga layoqatsiz nogironlari, e'tibor bering. Va surunkali kasallikka chalingan a'zolari mavjudligi. Bu e'tiborga olinadi. Oilaning yakka yolg'iz keksalar, bevalar va o'zgalar qaramog'iga muhtoj kam ta'minlanganlardan iboratligiga 5 va undan ortiq ko'p farzandi bor oilalar. Bu haqiqatda ehtiyojmand bo'lib qolgan bo'lsa. Va koronavirus pandemiyasi sababli qo'llanilgan karantin choralari natijasida o'zining daromad manbayini yo'qotgan, shu jumladan chetdan qaytgan mehnat muhojirlari, biroq temir daftarga kiritilmay qolgan oilalarga va oilaning haqiqatda ehtiyojmand, nochor va moddiy ko'makka muhtojligiga qarab mana temir daftarga aynan sektor rahbarini roziligi bilan bu kiritiladi. Lekin men yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Mana hozir o'sha aynan mablag'larni tarqatish masalasida bu yerda shaffoflik yo'q yoki ayrim o'sha adolatsizlik bo'lgan degan fikrlar ham yo'q emas. To'g'ri, endi ayrim joylarda o'sha guruch kurmaksiz bo'lmaydi degan hali deganday ayrim joylarda adolatsizlik yoki umuman o'sha hali nima deydi bu muhtaram yurtboshimiz tomonlaridan aynan mahallaga o'sha ishonch bilan qo'yilgan bu mablag'larni o'sha birgalashib sektor bilan o'sha ishchi guruhlari bilan joy-joyiga endi tarqatib aynan ehtiyojmandlarga berilish kerak. Lekin pullarni tarqatish masalasida bu yerda demak iqtisodiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi, moliya vazirligi va aynan markaziy bank zimmasiga pullarni demak egalariga aynan temir daftarga kiritilgan va ehtiyojmand deb topilgan sektor rahbarlari tomonidan demak ularning ishchi guruhi tomonidan xonadon-xonadon yurib aniqlangan va temir daftarga kiritilgan oilalarga demak mana shu 3 ta demak tuzilma Markaziy bank, Moliya vazirligi va Iqtisodiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligini demak ular tomonidan ishchi guruhlari tomonidan o'sha ehtiyojmandlarga demak albatta yetkazib berilishi ularni zimmasiga yuklatilgan. Endi bilasizmi, bizning ko'rsatuvimiz, men yana bir bor aytaman, munosabat ko'rsatuvining asosiy maqsadi shu mana shu prezidentimiz tomonidan olib borilayotgan islohotlarni jamoatchilik nazorati nuqtai nazardan tahlil qilib, shu islohotlarga joylarda to'sqinlik qilayotgan muammolarni ochiq oshkora muhokama qilib, bu ta'lim sohasida bo'ladimi, sog'liqni saqlash sohasida bo'ladimi, mana ko'ryapsiz, milliard talon-tarojliklar muhokama qilib, shuni yechimini jamoatchilik bilan birgalikda o'ylash va shuni biz masalan yoritib boramiz. Endi sizning gapingizdan shunday bo'layaptiki, demak ehtiyojmand oilalarga pul tarqatishga mahalla fuqarolar yig'inini hozir agar aytsak da buni ham ayting, aloqasi yo'q. Uni demak sektor rahbarlari qiladi. Tarqatish chetdan kelgan bank xodimi ham boshqasi ham. Aynan, tarqatish jarayoniga adreslarini bilmaydi ular. Mayli, albatta u yerda albatta mahalla raisi birgalikda hozir siz aytgan chiroyli qilib tushuntirib bergan narsangiz uyma uyurib aniqlagandan ko'ra shu yerdagi mahalla fuqarolarini yig'ini raisi aholini yaxshiroq biladi-ku. Albatta, u ishchi guruhida mahalla raisi bor. O'sha sektor tomonidan tuzilgan ishchi guruh tomonida ishchi guruh tarkibida mahalla raisimiz bor. Lekin men o'ylayman, mana shu aynan muhtaram yurtboshimizni o'sha topshiriqlari bilan mana shu ishchi guruhlariga mas'ul bo'lganlar barchasi endi birday hali mana shu masalaga yondashadigan bo'lsa, men o'ylayman, mana bunday hali nohaqliklar endi bunday qolarda bitta kelishaylik. Barcha umumiy har xil andishali gaplar bilan ahvolni shu darajaga olib keldik. Har kuni mana kecha Botir Rahmatov ham aytdilar, shu internetga kirishing bilan bitta kulgili voqeaga, ayanchli voqeaga duch kelasan. Undan ko'ra joylarda masalan siz umumiy qilmangda, mana Surxondaryoda aytishdi, pul berdi, keyin qaytarib oldi, ayol kishi o'zi yuzi ko'rinib turibdi, uni montaj deb bo'lmaydi, otaxon. Yana berdi, yana qaytarib oldi, bu juda ham achinarli holatda. Agar adolat bo'lsa, shaffoflik bo'lsa, bo'ldi odamlarga, u 100 mingmi, 100 millionmi farqi yo'q. Adolat bo'lsa bo'ldi. Sizning nuqtai nazaringizdan nima kamchiliklar? Bu endi davom etadi, bu ertaga hali ish o'rin yaratamiz, kambag'allar, mana prezidentimizning yana qarorlari chiqdi. Ishsizlarni, kambag'allarni tadbirkorlikka jalb qilish. Buni ham juda hali
ko'rsatib turibdi, muhokama. Sizning nazaringizda bu yerda opaxon aytayaptilar, deputat shaffoflik yo'q deyaptilar. Elga hammasi aytilmagan deyaptilar. 20-30 ta odamdan deputatimiz aytdi, 10 tasi umuman temir daftariga kiritish kerak emas. O'ziga to'q. Lekin qandaydir yo'llar bilan kirib olgan. Odamlar aytadi, o'zini tanishini kiritadi deydi. Chunki odam el og'ziga elak tutib bo'lmaydi. Marhamat. Endi avvalambor marhamat. Iltimos, bitta gap fikrimni bildirib kelsam, agar shu yerda masalan bitta qishloqdan 30 ta o'sha temir daftarga kiriladigan ro'yxat bo'lsa, o'sha mahalla faollarini chaqirib, o'sha mana shuncha ro'yxat e'lon qilindi, nima qolib ketdi, kim qolib ketdi deb faol bo'lib shaffof tarzda mahallaning eng faollariga orqasidan ergashadigan odamlar ko'cha boshlar deyiladi, ko'cha oqsoqollari deyiladi. O'shalar bilan birgalikda tuzilganda ularga mahallaga e'lon qilinganda bunaqangi e'tirozlar bo'lmas edi. To'g'ri. Sizni bu fikr oshkoralik. Albatta, u o'sha sektor ishchi guruhi, u yerda mahalla raisi bor, mahalla faollarimiz bor, ko'cha boshliqlarimiz bor, uy boshliqlarimiz bor. Mana shu ishchi guruh to'liq o'sha mahalladagi haqiqatda mana shu temir daftarga kiritilishi nazarda tutilgan ehtiyojmandlarni to'liq, demak, ro'yxatga olib, ularni undan keyin, demak, sektorga tavsiyasini berganda, demak, o'sha yerda sektor rahbarini aynan o'sha hali qarori bilan avvalambor kiritiladi. O'sha yerda haqiqiy ehtiyojmandlar masalan qolib ketmaganda, albatta siz aytganingizdek, boyagi aholimizni haqli e'tiroziga sabab bo'lmas edi. Endi Surxondaryodagi voqeaga endi bu internetda millionlab odamlar ko'rdi. Qizg'in munosabat bildirib keting. Nima bo'lgan? Bo'lganmi yoki bir bo'ladi-yu, ba'zan chiqib ya adashib ketibman, ehtirosga berilibman, o'zi pul oluvdim, lekin xotinimga aytmagan edim degan bu gaplarni ham eshitdik. Marhamat. Dusaka, men oldin shu temir daftar mavzusini yakunlashga ruxsat bersangiz. Bosh ustiga. Avvalambor temir daftar nima maqsadda shakllantirilganligiga men urg'u bermoqchiman. Endi ko'pchilik mana shu fikrga boradi, temir daftarga men ehtiyojman, kiritilishim kerak, hali nima deydi, moddiy yordamni olishim kerak degan bir fikrga borishi mumkin, lekin aynan mana shu muhtaram yurtboshimizni hali topshiriqlariga asosan bu o'sha koronavirus pandemiyasi sharoitida ijtimoiy ahvol va turmush sharoiti og'irlashgan oilalarni bandligini ta'minlash orqali ularni, demak, o'sha daromad manbai yaratish uchun aynan temir daftar hali joriy qilingan. Bu yerda temir daftarga kiritilgan oilalarimizni albatta unga kiritilgandan keyin mas'ullar biriktiriladi. Birinchi asosiy maqsadimiz temir daftarga kiritilgan oila a'zolari bilan birma-bir ular bilan ishlab, ularni xohish istaklarini bilib, avvalambor mehnatga layoqatli oila a'zolarini birinchi galda ish bilan ta'minlash. Kerak bo'ladigan bo'lsa uy sharoitida ularni o'zini o'zi band qilish, demak, bu yerda iqtisodiyot sohasi vakillari bor, moliya sohasi vakillari bor, tijorat banklarimiz bor. Bu bo'yicha alohida vaqtinchalik tartib belgilangan. Mana shu tartibga asosan, ularni xohishlariga asosan ish bilan ta'minlanmaydigan bo'lsa, kerak bo'ladigan bo'lsa o'zini bandligini ta'minlash uchun kreditlar ajratish orqali, demak, u oilani biz hali daromad doimiy daromad manbaini yaratish asosiy maqsad hisoblanadi. Chunki hammani pul bilan ta'minlab bo'lmaydi. Hammani pul bilan ta'minlab bilmaymiz. Ikki marta hammasi vaqtinchalik bular. Endi, demak, maqsad o'sha oilani daromad manbai yaratilgandan keyingina u oilani biz temir daftardan chiqarishimiz kerak bo'ladi. Lekin temir daftardan chiqarish ham o'zidan o'zi bo'lmaydi. Albatta, bu yerda o'sha oilada daromad manbai yaratilgandan keyin, demak, o'sha oilani boshlig'ini o'zini shaxsan yozgan arizasi va sektor rahbarini tavsiyasiga asosan xalq deputatlari tuman shahar kengashlarining qarori asosidagina temir daftardan chiqarilishi mumkin. O'sha uchun mahalla fuqarolar yig'inlarimizda aynan birinchi galda bu oilalar temir daftarga kiritildimi? Birinchi galda u oilalarni bandligini ta'minlash, u oilalarni daromadini oshirish va shu orqali, demak, ularni kambag'allikdan chiqarish masalasiga alohida e'tibor qaratilyapti va qaratilishi kerak. Hozir yana chiroyli gaplardan gapiryapsiz, lekin o'sha kam ta'minlangan ehtiyojmand aholini qatlamini bankka borganda sarg'ayib 8 marta faqat yo'l ko'raga pul ketayotgan shikoyatlar ko'p chiqyapti. Oddiy 8% kreditlarni
olmayotganlik to'g'risida juda ham ko'p murojaatlar kelib tushyapti. U tumandan bu tuman o'zini tumanida bank yo'q, lekin bu tumanga kelib ketish uchun 3 oy sarson bo'ldim deyapti. Lekin o'zimiz ham telefon qilib, mayli respublikaga chiqmasdan, xat qilmasdan, telefon orqali hal qiling degan taqdirda ham 1 oy, 2 oyda ham xalqi bermagan vaziyatlar bor. Sabab nima? Sabab nima endi? Bankda resurs yo'q. Lekin mana shuncha pul ajratilyapti, u qayerga ketyapti? Bankda tanish bilishchilik bo'lyaptimi yoki o'ziga to'q oilalarga berilyaptimi? Mana bu shunday holatlar bo'ladi, 36% da kredit oladi-da, oddiy o'ziga to'q oila 8% ni olib yopib tashadim degan eshitamiz biz ham, xalqni juda yuramiz. U shunaqalarga ketyapti-da. Uni bank tizimini juda ham mukammal o'rganib chiqish kerak bo'lsa, o'zimiz ham kirib bank sohasidan chiqqan deputatlarimiz bor. Bizda muhtaram spirkimiz bilan gaplashib olganmiz, o'sha banklarga tushunadigan deputatlarimizda. Masalan, men boshqa tumandan bo'lsam, boshqa tumanga, viloyatga jo'natish asosida o'zigida tanish bilishchilik bo'lmasligi uchun boshqa viloyatlarga borib, o'sha muammoni, o'sha bank tizimini ham bir o'rganib chiqish kerak. Tanish bilishchilik. Bilasizmi, bu yerda hozir Rossiyadan qancha vatandoshlarimiz qaytib keldi. Shuning uchun bu borada endi ancha oldimizda juda katta ishlar turibdi-da. Mana endi prezidentimizni qarori chiqdi. Agar bu borada sarsongarchilikka, yana o'sha ko'z bo'yamachilikka yo'l qo'ysak, u bizga qimmatga tushadi. Resurs yo'q, muammos mana shu. Yo'q, buni o'y, resurs bo'lmasa nimaga qarz olinglar deydi. Shuni qayerga ketyapti u mablag'? Prezidentimizning qarori kambag'al va ishsiz fuqarolarni tadbirkorlikka jalb qilish, ularni mehnat faolligini oshirish va kasb-hunarga o'qitishga qaratilgan hamda aholi bandligini ta'minlashga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorlarda ham sharoit yaratib beringlar. Ishlasin, imkoniyat beringlar. Lekin mana deputatlarimiz o'tgan safar ham aytdi, bu yoqda qizil gaplar gapiriladi. Joyiga borsa siz bankda resursingizni qaytarib yuboring, lekin bir ikkita deputat aralashib olib beribdi. Qashqadaryolik bir Imomovami degan opa gapirdi. Telefon qilgandan keyin beradi, nimaga bermaydi? O'zi foizi ham yaxshigina bo'lsa kerak, lekin baribir tanish bilishchilik ustiga berish shu shunaqa. Yo'q, shunda bu pandemiya davri munosabati bilan siz bilasan, to'g'ri tushuningda. Voqealarni ham aytyapman. Opa, mana siz hayotga realni qarang. Agar sizga biroq qarz so'rab kelsa, siz uni to'lov layoqatiga egami, ega emasligini inson sifatida qarindoshingiz bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, siz uni agar to'lash imkoniyati bo'lmasa bermaysiz. Bank tizimi ham xuddi shunaqa. Aslini olganda, u bankning siyosati shunaqa. Bir so'm berib, undan foiz olish orqali o'zining mablag'ini oshirish. Bundan tashqari biz mana hozir juda ko'p gaplarni gapirdiz. Oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha prezidentimizni 2018 yilgi davlat dasturlari bor. Mana shu dasturga asosan mahalla fuqarolar yig'ini raisiga tavsiyanoma berish vakolati berilgan. Mana siz aytdingiz, ehtiyojmandlarni banklarga borib ovora bo'lish boshqa dedingiz, aslida unaqa emas. Har bitta bankda, har bitta mahallada o'zining vakili bor. Har bitta bank mahallalarga hozir bog'lab berilgan. Birinchidan, ikkinchidan, agar mahalla raisi shu ehtiyojmandni tavsiya berar ekan, o'sha ehtiyojmandni ertagi krizis holatida o'sha to'lov imkoniyatini batamom yo'qolishini o'z zimmasiga oladi mahalla raisi. Buni hech kim qilmaydi buni. Hatto bank ham kafolatnoma so'raydi. Har bir beradigan kreditiga. Bu yerda prezidentimizda mana shu olib borayotgan siyosatlarini qanchalik oqilligini biz o'zimiz to'g'ri tushunishimiz kerak. Nima uchun ehtiyojmandlarni aynan oilaviy tadbirkorligini rivojlantirishga e'tibor qaratyaptilar? Sababi aytganingizga o'xshagan, uyidan chiqa olmayotgan yoki bir keksa otasini haligi dardlariga qarab faol mehnat bilan shug'lana olmaydigan oila a'zolari bor. Qizi, o'g'li, aynan shularni bandligiga e'tibor qaratilyapti. Tushunasizmi? Uyida oilaviy tadbirkorligini rivojlantirish uchun haligi unga imkoniyat, imtiyoz yaratib berilyapti. Bankdagi resurslarni bor yoki yo'qligini uni o'zi bank tizimini o'zi haligi
özünü man her çorakta belgilenen resursiga qarab onu kredi ajratish ajratmasligini onu siyosati. Yo'q. Siz hozir gapirganingiz bo'yicha agar sizning gapingizga ko'nadigan bo'lsak, xo'p, to'lov qobiliyati yo'q ekan. Men kredit oldi deydik. Lekin bank shuni ishontirib beramiz deb va'dani bermaslik kerak. Xo'p, sizga mana shu to'lov ihtiyojingiz yo'q. Siz undan keyin sizga beradigan bo'lsa qaytarib, uni tushuntirsa yana 3 oylab, 2 oylab sarson bo'lmaydimi? Siz bir narsani tushuningda. Ha, siz aytmoqchisizki, boshidan kredit ola olmaysan, seni imkoniyating yo'q deish kerakda. Uzil kesil, to'g'rimi? Sizga o'xshagan, sizga aytgan gapingizga qo'shiladigan bo'lamiz. Mahalla raisi, mahalla raisi. Ehtiyojmand oilani har qanday holatda yoki o'shaligi oilaviy tadbirkorlik bilan shug'ullanish haligi ehtiyoji bo'lgan oilani haligi ehtiyojini qondirishga harakat qiladi. Uni eshitadi, imkoniyatini chegaralaydi va unga tavsiyanoma beradi. Tushunyapsizmi? Tavsiyanomani qanchalik qanoatlantirish bu bank siyosatiga bog'liq, yana bir marta aytayapman. Qolaversa, hozirgi kunda 8% kredit qolmadi u ehtiyoj haligi imtiyoz. Kamida 16%. 16% kam emas, menimcha kam emas. To'g'ri. Lekin u ehtiyojmand uchun u juda katta foiz hisoblanadi. Yo, shuni aytayapman-da, 16% endi menimcha bu juda katta haligi. Juda katta endi. Shuncha mana bu yerda mahalla fuqarolar yig'inida o'shaligi oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirishga faoliyatini yo'lga qo'ygan ehtiyojmand oilani ishlab chiqargan mahsulotini bozorgacha olib chiqib sotish jarayonida ko'maklashish vazifasi qo'yilyapti. Bu ham bir davlatni o'sha fuqarolik jamiyatiga ko'rsatayotgan yordam sifatida qarash kerak. Bu yerda fuqarolar yig'iniga davlat tashkilot idoralari, qolaversa mahalliy hokimliklar o'z mas'ulligini haligi zimmasiga olishi kerak. Fuqarolar yig'ini o'z fuqarosining manfaatini ko'zlar ekan, hokimliklar shu manfaatni ro'yobga chiqarish uchun shu haligi muammoni bartaraf qilish uchun kamarbasta bo'lib xizmat bo'lish kerak. Endi shunday qilsak-da, endi bu yerda yana bir bor aytaman, hozir aylanib kelib hamma narsa mahallaga, mahalla fuqarolar yig'iniga qadriyatlarimiz ham, to'ylarimiz ham, kreditlar ham to'g'ri aytyapsiz, temir daftarlar ham shularga bog'liq bo'lib qoldi endi bu xalq bosh urib boradigan, menga ish ber, yordam ber, lekin shaffoflik yo'q deyildi. Boya berdim, lekin qallob odamlar ham mana bugun o'qib qoldim, bunga balkim inkor qilinar. 28 million buni 2-3 oyda o'qidim. Hali mahalla raisi fuqarolarni pulini o'zlashtiribdi. Nurota tumanida deyilgan, bunga aniqlik kiritamiz. Keyin, ha, ketyapti. Keyin bu endi haligi yo'q, haligi boya kecha ham intervyuda aytildi, yana bitta narsada. Mustaqa, biz bir narsani tushunishimiz kerak. Mana aytganingizga o'xshagan blogerlarimiz juda faol ishlayapti. Har bir holatda kerak bo'lsa o'sha sohani mutaxassisdan oldinroq xabardor bo'lishga erishyapti. Bu ularni bu chaqonligiga besh ketish kerak. To'g'ri. Lekin presumpsiya nevinovnosti degan gap bor. Shu ismi sharifini aytmayapti. Ha, presumpsiya nevinovnosti degan haligi termin bor, haligi. Lekin ikkinchi tomon ham bordi. Ha, o'sha haligi biz tushunishimiz kerak. Birinchidan, ehtiyojmand ikkita ehtiyojmandni 28,5 million so'm pulini olganligi to'g'risida gap ketyapti. Ehtiyojmand oilada 28 million so'm pul qayerdan paydo bo'ldi? Misol uchun. Ular uchun ajratilgan degan. Bunga hali izoh beriladi. Shunga izoh beriladi, boshqa o'rganiladi. Xullas, prokuratura xodimlari o'rganishdi. Men boshqa narsaga olib kelmoqchi edim-da. Boya endi yana o'sha Qashqadaryo viloyat hokimi yana bir bor temir daftarlarni sudlik bilan qayta ko'rib, ularga o'zgartirishlar Mirishkor tumanida yig'ilish o'tkazdi. Katta rahmat, bu borada kamchiliklar bor. Endi hamma joyda mahalla raislariga hamma narsa bog'liq bo'lyapti. Ma'naviyat ham hali yalang'och qizlarni mani mayo tela mayo dela deb ko'chaga chiqib ketish ham shu mahallani oxiri shunga boshirib boramiz. Iltimos, otaxonlar bolalarni tarbiyasiga qaraylik deb. Buni uchun endi mahalla raisi, men iltimos qilardim, bir eski olaylik, Suyunchi filmida bir anzira topa degan mahallani vijdoni bo'lish kerak-da, keyin bunga
karşı nima ish qilinayotganligi bunga to'g'ri kelmaydi degan. Biz sizlardan faqat sizlarni hurmat bilan biz endi sizlarga suyanamiz, ishonamiz, birga ishlaymiz. Marhamat. Bu nimas? Kim turadi bu uyda? Ha, bu yerdami? Shahardan yaqinda ko'chib kelgan yangi mol doktori turadi. Xotini muallima ekan. Ikkita qizi bor. İkkalasi ham xuddi o'g'il bolalarga o'xshab shim kiyib yurishadi. 3 oydan beri kasal bo'layotgan otangni borib ko'rmabsan. Bunga ne yopishib oldilaring? Borib ko'rgan. Borib ko'rdim desa-chi, nima balo? Og'ziga talqon solib olganmiz. Gapiring, aralashmasan. Hech kim sendan so'rayotgani yo'q, jim tur. Bir marta borganman oldilariga. Esimda bor. Turshaga ham borganman. Bir marta borganman. 3 oy bo'pti-ya yotganiga. To'g'risini aytsam, oborgan turshagiga qo'lini ham tekizmadi. Kunuzuk kun derazaga qarab mo'ltillab yotadi. Nega shu vaqtgacha tuzalib ketmayapti deb xayolingga ham keltirmading maqolamat. Men xaridorlarga mutlaqo ishonaman. Marhamat. Lekin biz senga mutlaqo ishonmaymiz, G'aybulla. Qishloq ahli sendan juda ham norozi. Qaytimini bermasmishsan. Nima? Kimdan urib qolman? Ha? Ko'zingizdan ko'rdingizmi? Yo o'ylab gapiryapsizmi o'zi? O'ylaganda qandoq. Turiningdan. Kattalar bilan gaplashganda o'rningdan turib gaplash. Nazrat, ruxsat et bir tushiray. Nima qilmoqsiz? Qolma turib, ha? Qani, yuringlar. Bo'ldi, qo'yinglar. Bir eslab qoldikda buni eslaganimiz bugun aynan mana shunday boya bekor aytilmadi. Siz tasodifda o'tib qolgan dediz. Kim rejissyorlarımız indi bizde arxivde hemen arsa tayyor, kompüter arasında tanış biliş bile otken dediyiz, telefon arkalı otken dediyiz. Demek uşa Temur daftarda halallık bile tutuluşuyam, hemen arsa Otaxon şu mahalle fukarola reisi de mansabki münasip adamla tayinlanışı da. Şimdi bana Surxondaryo'da gördük, bütün dünyaya şarmanda kıldı. Mahalle fukarola yığını reisi, ota, manavi ota, bir yosh kelinchak u bechoraning eri Rossiyada mana qilib turgan ishi. Xalq bechora qayoqqa borsin? Yoki haligi yana Surxondaryoda bo'ldi, pul tarqatib boya savolimga javob ber. Shu ota nima bo'ldi? Ota ham demaymanmi endi shu kimsa deymizmi uni? Haqiqatda kimsa deyishingiz to'g'riroq bo'ladi. Sababi biz har doim aytamiz, mahalla endi xalq vijdoni. Mahallada haqiqiy o'sha mahallaning eng namunali bir eng vijdonli bir hali oila vakili mahallani boshi bo'lish kerak. Shuning uchun biz o'zimiz ham bitta yarimta shu mahalla to'g'risida nojo'ya bitta yarimta gap eshitadigan bo'lsak, haqiqatda yuragimiz og'riydi. Chunki xalqimiz ham shu narsani xohlaydi. Mahalla haqiqiy tomonida xalq vijdoni bo'lish kerak. Bu surxondaryolik bu siz aytayotgan kimsa u bir minut ham bu mahallaga loyiq emas va o'shandan keyin u albatta o'zini hali biz lavozimidan ozod qilindi. Boyagi aytganingizdek birinchi galda mana shunday kimsalarni tasodifiy kimsalarni mahallani boshiga kelib qolishida avvalambor ko'pchilik hammamiz hali shu narsaga e'tibor bermaganligimiz evaziga ham mana shunday kimsalar mahallani tepasiga kelib qolishi mumkin. Endi ochig'ini aytish kerak, aynan fuqarolar yig'ini raisi saylovi to'g'risidagi qonun bor. Qonun bilan belgilab qo'yilgan. Bu lavozimga kimlar kelishi mumkin? Haqiqat saylovlarda ham e'tirozlar bo'ldi-da aka, endi mana o'shani mana shu jarayonda o'sha saylovchilarimizni aynan xalq vakillarini tavsiya etilayotgan nomzodlarga e'tiborsizlik bilan demak nomzodlar olib chiqilgan va u yerda to'g'ri juda haqiqiy o'sha mahallaga bosh bo'ladigan nomzodlarni topish bu oson emas. Haqiqatda yurish kerak, o'rganish kerak, bilish kerak u yerdagi eng haqiqiy ham hayotiy tajribaga ham ish tajribasiga ega bo'lgan haqiqatda o'sha mahallada eng bir munosib insonni topib ular bilan gaplashish kerak va albatta u yerdagi mahallada juda ko'p masala bor. Mana shu xalqni demak yukini o'zini zimmasiga oladigan haqiqiy fidoyini biz topib saylov orqali aynan xalqni demak o'sha qonunga asosan eng kam bilan ikkita nomzod bilan chiqiladi. Muqobillik asosida olib chiqib, aholimizni o'zi
shunaqa fidoi insonlarni tanlab beradigan bo'lsa, men o'ylaymanki, mahallamizda haqiqiy bir rivojlanish bo'ladi. U yerdagi yoshlarimizni tarbiyasi, u yerdagi aholimizni bandligi masalasi, u yerdagi ijtimoiy ma'naviy muhitni barqarorligi. Yana bir masala bor. Mana Suyunchi filmida hozir mana ko'rdik. Endi mahalla haqiqiy o'sha yerdagi yashayotgan aholi bilan mahalla. Faqatgina mahalla raisini o'zi bilan mahalla bo'lib qolmaydi. Bu mahalladagi yoshlar tarbiyasi bo'ladi, yerdagi boshqa masalalar bo'ladi. Har bitta fuqaromiz o'zini mana shu mahalladagi har bir masalaga daxldor deb hisoblaydigan bo'lsa va o'tsa qaytgan taqdirda ham, demak, biror bir masalaga salbiy bir masalalar bo'ladigan bo'lsa, o'zini fikrini hali bildirmasdan o'tib ketadigan bo'lsa, bu ham albatta u yerda mahallada aynan o'sha ko'zda tutilgan masalalarni orqaga ketishga sababchi bo'ladi. U yerda masalan bitta yarimta farzandimiz nojo'ya bir haddi harakat qilayotgan bo'lsa, ayrimlarimiz bor fuqarolarimiz. Buni tan olishimiz kerak. Oxirgi paytlarda mana shunday yondashuv ham yo'q emas. Men senga tegmay, sen menga tegma. U farzand meniki emas. Demak, u nojo'ya harakat qilyaptimi, biz e'tibor bermasdan hali o'tib ketamiz. Lekin biz bugun u farzandga e'tibor berib, haqiqatda uni nojo'ya harakat qilayotganini to'g'ri yo'lga soladigan bo'lsak, ertaga bizni farzandimiz nojo'ya harakat qilgan paytda boshqa fuqarolarimiz uni to'g'ri yo'lga soladigan bo'lsa, albatta bizni farzandlarimiz ertaga o'ylab qoladi. Ey, baraka topkur. Haqiqatda sal nojo'ya harakat bosadigan bo'lsak, bu mahallamiz hammasi axil hamjihat jipslashib ish qiladi. Darrov bizni joy-joyiga solib qo'yadi. Hali to'g'ri yo'lga solib qo'yadi deb, demak, ular ham sergak tortadi va shuni evaziga asta-sekin ularda mana shunday bir hali tushuncha va doimiy hayotiy bir o'zini tarziga aylanib qoladiki, buni natijasida men o'ylayman, kecha bir nimani juda qizg'in muhokama qildik. Men bir qandaydir hozir tushuntirishga harakat qilyapman. Maqsad birorta vazirlikni faoliyatini tahlil qilish emas, tanqid qilish emas. Shunday qilaylikki, ijtimoiy ong o'zgarsin. Joylarda har bitta mahalla fuqarolar raisi Anzira topaman. Endi kechirasiz, yaponlarni ko'p misol keltiraman. So'radim bitta talabadan. Mabodo muhtojga pul ajratilsa, shuni ular qandaydir foydalanish mumkinmi desa, 5-6 yildan beri Yaponiyada nima deyapsiz? Nima deyapsiz amaki deydi. Pul desam, siz deydi g'alati gaplarni gapiryapsiz. Ko'rdingizmi? O'sha muhitga moslashgan. Demak, biz ham aybamas shunaqa darajaga erishishimiz kerak. To'g'rimi, noto'g'rimi? Shunday. Nojo'ya xatti-harakati bo'lgan mahalla raisi va ularni deylik o'sha yerdagi mas'ul xodimlar bo'ladigan bo'lsa, albatta u yerdagi u mahalla raisini saylab qo'ygan, demak, aholi o'zi albatta bir ular to'g'risida o'zini xulosasini berish kerak. Chunki biz ham ko'rsatuvimizdan ko'zlangan strategik maqsad ham shu ijtimoiy fikr o'zgarish kerak-da. U hamma uchun bitta vazirlik javob bera olmaydi. Bu mumkin emas. Siz o'z so'z bermoqchi edim. Har kuni internetda sarbob masala. Marhamat, to'g'ri bo'ldi. Saylovda nopok shaffoflik bo'lmaganligi oqibatida bugungi masalalar ko'tarilib turibdi. Mahalla raislarining saylovi paytida shaffoflik endi hamma va hammada emas. Misol uchun bizda Sirdaryo viloyatida 224 ta mahalla bor. Shuni biz mana bu kecha muhtaram prezidentimizning tanqidlaridan keyin biz nuroniylar maslahat kengashi, faxriylar kengashi mahallalarni o'rganyapmiz. Qaysi mahalla loyiq, qaysi mahalla noloyiq rais yoki shuning umum sostavi mahalla raisi, o'rinbosarlari mana shuni to'liq o'rganyapmiz. Biz keksalarga shunaqa nima bir taklif bo'ldi. Vakolat berildi, o'rganib chiqish vakolati berildi. O'rganib chiqayotganda nima bo'layapti? Bor, besh qo'l barobar emas. O'sha bitta-ikkita guruhbozlik qilib saylanib qolgan mahallalarda hozirgi aytgan nopoklik bor, bir. Ikkinchidan, u saylanib qoldi, narga o'tmay qoldi-da uni ustidan yozish haligi mahallada bor endi. Uni hech bir nima qilib inkor qilib bo'lmaydi. Jo qalami o'tkir chaqqan ayollarimiz bor. Shu qayoqqa borsa, baqir chaqir bo'lsa o'tadi degan fikr bilan yurgan ayollarimiz bor. Uni bir andisha qilib aytmasak bo'lmaydi.
o'shalarni ishga solib yozayapti. Yaqindagina biz o'sha bir 3-4 ta mahallani o'rgandik. Juda ko'p shikoyat tushayotgan mahallani o'rgandik-da endi. Shu yerda bitta otaxon, siz Sardobadansiz. Sirdaryodan. Sirdaryodan. Sardoba bo'yicha ham juda ko'p videolar chiqyapti. Men istardimki video chiqsa mahalla fuqarolari yig'ini raisi bilan bog'liq, pullarni tarqatilishi bilan bog'liq prezident tomonidan ajratilayotgan shu chiqdimi endi millionlab odamlar hozir ijtimoiy tarmoqda buni inkor qilib bo'lmaydi. Bu yangicha muhitda yashashga o'rganishimiz kerak. U quruq gaplar bilan qochib qutila olmaymiz, to'g'rimi? Burda shularga izoh berish kerak-da, xalqimizga haqiqat bo'lsa bo'ldi. Agar o'rtoqlar mana shu endi foiz shunaqa, sizga biz qarz bera olmaymiz, kredit bera olmaymiz desa, o odam opaxon to'g'ri tushunadi. Endi shunaqa ekan deydi. To'g'rimi, noto'g'rimi? Faqat adolat. Marhamat, shularga bir izoh bering. Shu mahallalarni o'rganganimizda mahallaringiz raisi fidoyi. Lekin raqobati bor, raqobati odamlarni ishga solib uni ustidan yozayapti. Biz joyida keyin maslahat kengashi a'zolarimiz o'rganib, aholini to'plab bu narsalarni tushuntirish ishlarini olib boryapmiz. Nima tushuntira olyapmiz ham. Endi Sardoba to'g'risida masalan da bizaga ham yozadi. Shunaqa endi masalan kechirasiz-ku, qanaqa so'z bilan aytsa, haligi shallaqi deymizmi, bir shunaqa odamlar borda yozaman, sharmanda qilaman. İçki ishlarga ham tashlanadi, jurnalistga ham tashlanadi, o'zi mablag'i ham yetarli. Shunday qilsa yutib ketaman deydi hokim deb. Shunaqalarga joylarda faqat va faqat adolat nuqtai nazari. Mana sizlar nuroniy kengashlaring bor. Shunaqa odamlarni bundoq ya, sen nima deyapsan? Bu bechara yaxshi odam-ku, nima endi haligi yelkasiga minib olding deb joyiga tushirib qo'ya oladigan mexanizm bormi yoki yo'qmi? Bor. Nuroniy otaxon, nuroniylar maslahat kengashi bor. Faxriylar kengashi bor. Undan tashqari hoji onalarimizning kengashi bor. Bular hali nima deydi? Bujonlar maktabi bor. Mana shularimizni ishga solayapmiz bugungi kunda. Endi bitta narsani sal aytib o'tishim kerak. Bizga bu yil juda katta talofat bo'ldi. Ofat. Sardoba ofat bo'ldi. Sardoba suv ombori urib ketgan vaqtda, 1-mayda urib ketgan vaqtda 11 ta mahalla 25 ta qishloqni suv bosdi. Yangigina tashkil qilingan boshqarmamiz, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash boshqarmamiz mana shu bugungi kungacha asosiy vaqtimiz mana shu 11 ta mahalla bilan bo'layapti. Boshqa mahallalarda endi ish ketmayapti desak, noto'g'ri bo'ladi. Lekin bular eng og'ir sharoitda. Og'ir sharoitdagi bular bilan mana vazirlikdan hammalar borib ko'rishdi. Vazirimiz ham pashti bir oy shu yerda yotdilar. Muhtaram prezidentimiz o'zlari 4 marta bordilar. Mana shu ofat tushgan joyga, bo'lgan joyga 4 marta bordilar. Bugungi kunda bosh vazirimiz har hafta boryaptilar. Chunki sovuq kunlarga qolmasdan ularni o'zlarini uyiga kirgizishimiz kerak. Bugungi kunda 11 mingga yaqin aholimiz hali yoqda, bu yoqda har xil joylarda yashayapti. Ularni uylariga kirgizishimiz kerak. Shu borada men aytmoqchimanki, albatta mana shu muhtaram prezidentimizning topshiriqlariga asosan 4758 ta oilaga 4758 ta oilaga 40 million so'mdan har bir oilaga va 13 ming so'mlik har xil maishiy jihozlar berildi. 13 million so'mlik. 13 million. 40 million pul, 13 ta oila oldi mana shu ba'zan chiqqanda odamlarda men olmadim, 40 million olmadim deb endi biz uni nima ekanligini bilmaymiz. Haligi bizga bu yoqda bo'lgandan keyin nechog'lik shuni mana hozir ekran qarshisida butun O'zbekiston xalqiga ayting. Siz Sardobadansiz, siz nuroniy shu bir qani nechta odam 40 milliondan oldi? Nimaga ba'zi holatda buni ham aytish kerak. Men olmadim, men bolam bilan ko'chada qoldim degan. Marhamat. Shunga kelmoqchi edim. 4 million 4758 ta xonadon oldi. 40 milliondan. 40 milliondan plus 13 million so'mlik maishiy jihozlar. Endi buni summasini ko'tarsangiz, hozir
178 milyard 320 milyon som. Halkı koluna tegdi ha? Ha, sertifikat verildi. Bugünkü günde halkın koluna o pullar tegdi. Siz aytgan day, nega menga yok degan gap bo'ldi. Çünkü endi halkımız to'g'ri, qishloqdagi halkımız uni uyini ham yuvib ketdi, uning uyiga ham suv kirdi, mening uyimga ham suv kirdi dedik. Lekin ayrimlarning uyi cho'kib qoldi, ichidagi jihozlar hammasi ketdi. A buning uyiga suv kirdi-yu, jihozlari turibdi. Yoki ikki qavatli uylarimiz bor o'sha yerda. Birinchi qavatini yuvib ketdi, hammasi ketdi. Unga 40 milliondan keldi. İkinci kavatta kızlık eşin sakıyan yok. Lekin onun doğru pastagi koşumça imaratları vardı. Oşa koşumça imaratlar ketti o ya. Ana şularga halısana bizi vilayatı vilayatımıza tüzülgen mahsus komisiya, vilayat hakimi baş, vazirlikten tüzülgen mahsus komisiyalar örganıp çıkılıp bularga 20 milyon somdan berildi. Haliga qo'shimcha haliga xalqni mana o'zlari qatnashdilar bu kishi xalqni roziligi bilan yig'ib nima uchun 20 million so'm? 20 million so'mdan har bir ularga imkoniyat berildi. Talofot ozgina 10% 5% talofot tekkan xonadonlarni buzib olib ketish imkoniyati yaratib berildi. Texnika berildi. Harbiylar boshqa o'shaligi fuqarolik o'shaligi tashkilotlari yordam berishdi. Imorat to'liq jihozi bilan olib ketildi. Shu munosabat bilan 20 million so'mdan prezidentimizni mana shu aynan shu xalq shu Sardoba xalqiga deb ajratilgan mablag'larini yetkazish talabi qo'yilganligi uchun ularga berildi. Lekin baribir har bir fuqaro bilan gaplashilib endi albatta haligi 40 milyon so'm beraman deb turganda 20 milyon so'm beraman desa, u hamma ham ko'navermaydi bu narsaga. Lekin adolat mezoni bo'lishi kerak. To'g'ri. Ha, bu ras bular 268 ta oila. Mana shu 20 million so'mdan olganlar 268 ta oila 5 milyard 360 million so'm pul. Umuman aytingchi, mana ba'zan chiqyapti bir ayollar. Endi men yana ham aytaman, bu bize endi hazır kursatuvda fakat haliga hazır like olay tanqid qilsangiz darrov hamma sizni qahramon qiladi. Agar qilingan ish haqida gapirsangiz, shuncha milliard oldi desangiz, darrov bizani boshqa tomonga surib ketadi. Ko'chada qolib ketdim, bolam bilan ko'chada qoldim, yotadigan joyim yo'q degan narsalar ham ko'rgansiz. Bo'lgan. Shular qanday shunaqa holatlar bo'ldimi, bo'lgan bo'lsa mabodo ular bartaraf etiladimi? Marhamat. Bu boshida bu masala ko'proq ko'tarildi. Bugungi kunda yo'q desam xato bo'ladi, bitta ikkita chiqib qolyapti. Lekin uni o'rganganimizda fakt boshqacharoq bo'lib chiqyapti. O'rganganimizda boshqacharoq bo'lib chiqyapti. Bir misolni aytaydi endi. Shu yo misoli bilan gap. Mana bir bitta oila aka-uka yashagan. Endi kelishmovchilik hayotda bor narsa, kelishmovchilik bo'lganda aka-uka uyni ikkiga bo'lgan. Ikki xona bunga tushgan, ikki xona bunga tushgan. Lekin uy bitta uy, hujjat bitta. Kadastrda bitta uy. Bitta. U uy yuvib ketilgan. Unga 40 million keldi. Endi hozir 40 millionga ikkita aka-uka talashib yotibdi. Kecha o'tgan shanba kuni senatorlarımızdan 3 senatorımız vardı. Senat komitatının reisi Kutbuddin aka vardılar. Bu masalanı o'rganib, aka ukani chaqirib, kelishtirib, shu ikkalasini 40 millionni bo'lib olasan. Qilib degan bu narsalar bugungi kunda ham bor. Lekin joyini tagini o'rganganimizda boshqa bo'lmoqda. Boshqacha. Bu uyda umuman yashamagan. Qayerlardadir yashagan, Toshkentda yashagan, Jizzaxda yashagan, yashab kelgan, uyini bir vaqtlar olib qo'ygan, yashagan o'sha uyni kimgadir berib ketganda, endi kelib, "Davay, meni uyim ketdi." U uyda yashagan odam o'sha olgan uni. Endi xullas, men sizga ishonaman, siz juda ham yaxshi bilaman, ham yurtlarimiz ham sizni bilganlar, sizni halol, pok,
imanı juda mustahkam odam deb biladi. Demak biz muhtaram tele tomoshabinlarga siz yuzlanib Sirdaryo Sardobada birorta bir bunaqa ko'chada qolib ketgan odam bo'lmaydi. Uysiz qolgan odam bo'lmaydi. Biz xudo xolasa hammasi birdan bo'lmaydi. Endi buni ham tushunish kerak. Bu texnogen ofat buni ham hali oxirigacha tekshiriladi. Biz ishonamiz. Endi javobgarlar jazosini oladi. Lekin hamma narsani birdan emas. Baribir endi buni tushunish kerak. 1850 ta betonli uylar bor edi. Endi muhtaram prezidentimiz borganlarida shu ta'mir qilishni hamma viloyatlarga bo'lib berdilar. Harcha viloyatning hokimlari kelib 1850 ta uyni, misol uchun mana Toshkent shahri 130 ta uy oldi. Bitta Sahovat mahallasini o'zlari olib 130 ta uyni bugun ta'mirlab topshiryapti. Endi yana shu yerni bo'yni bular nimaga olib Toshkent mahallasi deb qo'ydi. Nomladi. Hamkorlik. Toshkent mahallasi deb nomladi. Shu uylarni shunday ta'mirladiki, hammasi, hamma viloyat ham shunday ta'mirladiki, endi qishda sovuq, issiq, yozda salqin. Devorlarini hali nima bilan qoplab, keyin shuvab ichiga pollari pola qizidigan qilib, issiq suv, sovuq suv qilib, shahardan kam bo'lmaydigan qilib mana bugun egalariga topshiryapti. 1850 ta uydan bugun 1550 tasi kirib ko'chib kirdi. 85% bo'ladi. Uzog'i bilan 5-10 sentyabrga mana shu kottejlarga hamma o'z egasi qaytib keladi. Lekin hali uylari yuvib ketilgan, uylari yo'qlar bugun o'sha ko'p qavatli muhtaram prezidentimizning topshiriqlariga asosan 66 ta 5 qavatli uy qurilyapti. Endi 3 ta mahallada. 66 ta uyning hozir endi ular 1 sentyabrgacha deyilgan topshiriladi deyilgan edi. Salgina kechikyapti, lekin sovuq kunga qamasdan o'zaga sovuq kunga qamasdan aholimiz ko'p kiradi. Hozir shu 66 ta uydan 57% uje kirishga tayyor. 50 ishlayotgan odamlar kechayu kunduz ishlayapti. Shu muddatiga topshiraylik. Muhtaram prezidentimiz o'sha yerda muddat, sifat degan topshiriqlarni bergandilar. Men shu yerda hamma viloyatni rahbarlariga, hamma vazirliklarga bir sirdaryolik lamlar nomidan minnatdorchilik bildirib qo'ymoqchiman, ruxsat bersangiz. Sirdaryo Sayxun Sardobada suv omboridan talafot ko'rganlar bugun shukrlarni aytayapti. Biz birini yo'qotdik-ku, mingni oldik deyapti. Endi nima degani? Butun respublika yordam beryapti. Butun respublikadan mehr bordi shu mahallalarga. Shu uylarni ta'mirlab bo'lgandan keyin viloyatning hokimlari kelib o'zlari topshiryapti kalitlarini. Hattoki ayrimlar Surxondaryoni hokimi kelib har bir uyga bittadan sigir, ikkitadan qo'y qilib qo'shib ham topshiryapti. Jihozlari bilan. Rahmat. Endi faqat minnatdorchilik bildirishimiz kerak. Rahmat. Lekin singlimizni gaplariga men bir oqsoqol sifatida qo'shmoqchimanki, bitta ikkita uchun hamma mahallani yomon desak bo'lmaydi. Mahallalarimiz ishlayapti, kecha kunduz ishlayapti. Lekin boyaga aytgandek 5 xil barobar emas. Bo'shani o'rganib biz keksalar, deputatlar, ayniqsa deputatlar, i 4 ta sektor rahbarlari joylarda o'rganib, uzog'i bilan mana shu mustaqillikdan keyingi kunlarga mahallani o'sha biz 224 ta dedim. Biz o'rganib chiqdik. Bugungi kunda bir 12% mahalla raislari bugun o'zini egallab turgan vazifasiga noloyiq deb topyapmiz. 12% ham katta, lekin bu uni shuni beryapmiz rahbarlarga. Mana shu falon mahallaning raisi ham kerak bo'lsa seli sostavi ham o'sha pullarni birinchi o'zi olib qarindoshlariga berib shunaqa nomardlar ham bo'lganmi yo'qmi? Bugungi men o'ylayman, bugungi mana bu muloqotimizning tadbiri kimnidir yomonlash emas, ishimizni yaxshilash. To'g'ri. Ishimizni yaxshilash. Maqsad shu ishimizni yaxshilashda endi bu yerdagi shu deputatlar, oqsoqollar,
va hokazo rahbarlar, to'rtta sektor rahbarlari boshimiz bir bo'lib turib, shunga qattiqroq olsak, ishimiz o'nga ketadi. Endi menga bitta narsani ko'p o'ylayman-da, bu mana shu asosan Sardoba ko'p bilasizmi, ko'p yoritiladi-da, ko'p og'riqli muammo sifatida, lekin mana sizni eshitib, men sizda oldindan ham bilaman. Shu narsalarda o'sha yerda mana sizga o'xshagan odamlar bor. Viloyatda deputatlar bor, mahalliy kengashlar bor. Nimagadir odamlar mana bizaga yordam bering deb, bizaga yordam bering deb boshqalarga murojaat qilib chiqadi-da, bizaga hech kim yordam bermayapti deydi. Balkim shu masalaga qanday qaraysiz? O'zi mahalla bo'lish kerak-da, hammaga ota-oyam, ona-yam mahalla endi. To'ppa-to'g'ri. To'g'rimi noto'g'ri? To'ppa-to'g'ri. Bu ayolni mahalla tashlab qo'yamaydi ikkita bolasi bilan ko'chaga. To'ppa-to'g'ri. Biz ko'p joyda aytamiz. Ko'p borgan hamma mahallamizda aytamiz, sen shu mahallaning hokimi bo'lsang, agar shu mahallaning otasi bo'lsang ishla. Bo'lmasa kerak. Bo'lmasa qo'y. Endi qarang, vaqt juda tez o'tayapti-da. O'zi birinchi masalaga mana hurmatli ekspertlar bular. Demak, bugungi asosiy mavzuyimiz odamlar kutayapti. Bundan buyon mana vazirlik bilan biz sizlarni xizmatlaringizda minbar yaratib beramiz. Shunday qilishimiz kerakki, bugundan e'tiboran shu mamlakatimiz rahbariyat tomonidan ajratilayotgan ehtiyojmand oilalarga, temir daftardagi oilalarga, odamlarga pul 100% adolatli yetib borish kerak. Bir temir daftarlar isloq qilinishi kerak, siz aytganda, buni o'tgan safar ham aytdi. 30 ta odamdan 10 tasi yordamga muhtoj emas ekan. A bu adolatsizlikka odamlar chidamaydi. Shundoq qilish kerakki bo'ldi. Ertadan bunga shunaqa chek qo'yishga mana shu oshkoralik tufayli erishaylik jamoatchilik. Shunaqa mexanizm bormi? Shunaqa yaratildimi? Mana 4-avgustdan beri. Marhamat. Saka agar ruxsat bersangiz. Marhamat. Aytib o'tdi, guruch ko'rmaks bo'lmaydi. Hozir bu yerda biz shu mahalla raislari mana 12% dedi. Tizimda borib, o'rganib, shu adolatsizlik qilayotganlari holatlari mavjud endi. Ularni ishdan olish, jazolash choralari mana sir emas. Bu shu joriy yilda 16 ta jinoyat sodir etildi mahalla raislaridan. 16 ta. 16 ta. Bu o'sha butun mahalla raislarini 0.2% ni tashkil qiladi. Bu yo'q deyotganimiz yo'q, lekin yana bir narsaga e'tibor berish kerak. Mana aynan Sirdaryo viloyatida bir onaxon keldi, vazirlik rahbariyati ham bordi. Shunaqa mahalla raisi qaramaydi, bizga qo'shmayapti dedi. U bilan suhbat davomida yonida bir qizi ham bor. Siz yolg'izmisiz? O'sha toifalar bo'yicha so'raldi. U aytayapti, yo'q, ikkita o'g'lim bor, ikkala o'g'lim ham ustachilik qiladi dedi. Qizingizchi dedi, ishlamaydi dedi. Bo'lmasa jamoatchilik ishiga jalb qilamiz dedi. Uyat-ku bu dedi. Nega uyat? Shu ishku desa, ya men qizimni qo'ymayman. Xullas, bular aytgandek har xil aytib ko'rildi unga. Shunaqa yer olib beraman, men qilmayman, o'g'lim usta, qizim uni ishlamaydi. Bu shu temir daftarga kirsam, umrim oxirigacha davlat menga mablag' to'lab turadi degan fikrdagi fuqarolar ham hozir juda ko'p mana shu bizga kelayotgan murojaat, mahalla raisini ustidan tushayotgan haligi salbiy fikrdagi murojaatlarda aksariyatida ham fuqarolar hammasi ham pul endi bu. Men shu daftariga tushishim kerak, men pul olishim kerak dedi. Endi mahalla raislari dedi, haligi ustidan yozavergandan keyin tushuntiryapti, boshqa qilyapti. Yana shu yerda aytyapman, o'sha mana jinoyat ishi qo'zg'atilganligi, ma'muriy huquqbuzarlikka tortilganligi, mana 12% ni ishdan olish masalasi ko'rilayotganligi bu tizimda yo'q degani emas, lekin mana ijtimoiy tarmoqlardagi munosabat yoppasiga mahalla raislari shunaqa hozirgi paytga kelib oldinga nisbatan hammasi buzilib shu poraxo'rlikka, purga kirib ketgan degan tushuncha ham olib kelmaydi-da. Endi shuni bir marhamat aytib o'tmoqchiman. Endi bu endi bitta narsada endi bu oshkoralik muhitida yashayapmiz. Bu oshkoralikdan endi hech kim endi ijtimoiy tarmoqlar, internet endi shunga ko'nikish kerak, hamma ko'nikish kerak. Sal xato qildikmi, endi hech kim bir-birini kechirmaydi. Bir og'iz gap. Marhamat. Mana siz boya aytdingiz, mahalla raisi degan mansab dedingiz-da. Men sizni bu fikringizga qo'shilmayman. Mahalla raisligi bu mansab emas bu. Bu mas'uliyat. Bu mas'uliyatni hamma ham bo'yniga olmaydi.
Şu üçün bu hamma tizim bu bari o cemaatçilik tüzülmesi bu. Biz bir narsani esdan çıkarmasligimiz kerak. Mahalla raisi azal azaldan o'sha mahalladagi muammolarni aniqlab, uni egasini topib shu egalariga yetkazish. Bu ma'lumotni muammoni chiqarib beruvchi bir vosita sifatida prezidentimiz ham siyosatlari shunaqa. Mana mahalla, sektor, xalq qabulxonasi mahalla tizimini negizida shu yotibdi. Biz qolaversa vazirlik va idoralarga prezidentimiz aniq vazifa qo'ydilar. Mahalla bo'yi ishlarning tizimini tashkil qilishdi. Agar har bitta vazirlik va idora, mahalliy hokimlik yoki boshqa bir mas'ul tashkilot mahalladagi muammosini o'zi hal qilishdi, o'z zimmasiga olib, majburiyat zimmasiga yuklatilgan majburiyatni bajara oladigan haligi darajaga yetsa, fuqarolar yig'inidagi, mahalladagi bu mana bu mashmashalar o'z-o'zidan yo'qolib boradi. Yana bir narsada biz mahalla raislarini biz haddan tashqari ortiqcha mas'uliyat vazifalar bilan yuklab tashladik. Aytganingizga o'xshagan to'y mahallaning bo'ynida, aza mahallaning bo'ynida, svet yonmasa mahalla, gaz yonmasa mahalla. Hozir mana pandemiya davrida mahalla hamma karantinda turgan bir paytda biz tan olishimiz kerak. Ichki ishlar, Milliy gvardiya, sog'liqni saqlash va mahalla bular aynan mana shu o'choqda ishladi mahalla. Biz buni ko'rsatib aytishimiz kerak. Biz ochiqdan aytishimiz kerak. Bu mas'uliyatni hamma ham bo'yniga olgani yo'q. Marhamat qilib deputatlar ham tan olishsin. Deputatlar misol uchun o'sha mahalladan saylandi. Ovozni o'sha xalq berdi. U xalqning manfaatini himoya qiluvchi ham birinchi navbatda deputatlarimiz. Mahalla raisini yordamchisi bo'lib xizmat qilish kerak bular. Mahalla raisini nazoratchisi yoki uni yaxshi ishlab, yomon ishlayapti degan bahoni berish uchun emas. Bular xalqning xizmati hisobiga saylangan, bular xalqning ovozi hisobiga saylangan xalq vakillari hisoblanadi. Marhamat qilib har bir mana shu tizimda, mana shu jamiyatni sog'lomlashtirish uchun prezidentimizni biz bekorga aytmayapmiz. Prezidentimizni komandalari biz hozirgi o'tish davrida juda qiyin. Hozir ham iqtisodiy jihatdan, ham ijtimoiy jihatdan, ham boshqa masalalarda prezidentimizni oldilarida turib mana shu biz agar shu tizimni jamiyatni sog'lomlashtirishga o'z mas'uliyatni zimmamizga olmas ekanmiz. Hech qanaqa o'zgarish bo'lishi mumkin emas. Borgan joylarimizda albatta mahallalarni eng ibratlisini ham ko'rdik, namunalisini ham ko'rdik. Hozir bu yerda mahallalarni ibratli namunalisini maqtab chiqib ketadigan bo'lsak, bu yerda mutlaqo hozir bu yerda tanqidiy bo'lgan vaqt bo'lgani uchun faqat ko'zga ko'ringan kamchiliklarni aytyapmiz. Agar namunali qilib chiroyli gaplar bilan bo'lsa, undaqa oilalar juda ham ko'p, mahallalar juda ham ko'p. Ko'rgan joylarimizda uyiga qaysi xonadon hurmatini joyiga qo'yadigan, xalq qo'llab-quvvatlaydigan aholi boshida ko'tarib yuradigan mahalla raislarini ham ko'rdik. Ularga ming rahmat deymiz. Ularni ishlamadi demaymiz. Lekin hozir bu yerda ko'rsatuvda kamchiliklar, muammolar yuzasidan bo'lgan uchun faqat shu tomonni yoritib berishga harakat qilamiz. Mahalla fuqarolar yig'ini raisini saylash, uni mana shu o'rinbosarlarini haligi tayinlash masalasida bizni deputatlarimiz ham jonbozlik ko'rsatishsin. Bizda mahalla raislarimiz safida senatorlarimiz ham bor. Juda ko'p mahalla raislarimiz tuman shahar deputat kengash a'zosi, juda ko'p mahalla raislarimiz viloyat deputat kengashlariga a'zo. Demoqchimanki, biz yaxshi bilan yomonni ajratishimiz kerak emas. Hozir biz tarbiyalash masalasini, jamiyatni sog'lomlashtirish masalasini o'ylashimiz kerak. Xuddi shu masalani bugunda ko'taryapmiz, mana bugun ko'taryapmiz. Men mansab deganimda balki endi kecha o'qidim, mansabiga nomunosiblar ham o'tib qolgan deyildi. Men o'ylaymanki, bular zudlik bilan hozir to'y dedingiz, aza dedingiz. Bunga mahalla fuqarolarining yig'ini raisi boshqosh bo'lmasa, buni tartibga solmasa, farzand tarbiyasi mana asosiy vazifa. Hozir bitta lavha qo'yinglar, to'ylarda men ko'rib qo'rqib ketyapman. U yalang'och qizlar ko'chaga chiqib ketyapti plakat ko'tarib. Bu to'y emas, qanaqangidir bir
maskara bozdik bo'lib ketyapti otaxon. Bu turishda bolalar buzilib ketib ertaga nima bo'ladi degan savol bor. Bo'layotgan to'ylarda mahalla raisini yaqinlashtirishmaydi. Yo'q. Mahalla raisini eshitmaydi bu fuqaro. Qo'lga olish kerak endi. Yo'q, bu jamiyatni hurmat qilmaydigan fuqarolar tomonidan shunaqa aynan shu holat ro'y beryapti. Yo'q, bo'lmasa bular bizani ko'tarib chiqamiz, marhamat. Lavha tayyor bo'lsa, biza agar hozir sharoitda tashabbusni mana shunaqa holatlarga berib qo'ysak, bu ham mahallada bo'lyapti. Ertaga bu bolalarimiz kimlargadir taqlid qilaman deb ko'chada qolib ketadi. Bu kimdir hurmat ko'rar bo'ladi. Ali kızlarımız diye bir koyuyla mahalle faalları kursun, plaket ko'tarib çıktın. Bulagiyem otaxon. Bulani hazır. Bilim bermesek, maneviyat marifatga o'rgatmasak, tamam ertaga bulak xizmatkorlik ham qolmayapti, o'zi hammasi robot bo'layapti. Mana qarangda. Sal tez-tez almashtirib, kecha ham muhokama qildik. Mana kelin xizmatkor emas, qarang, bu o'zbek qizi. Qosh ko'zi qoraga o'xshayapti. Qarang. Biz endi bu narsalarni izidan tushdik, oxirigacha olib boramiz. Mana Toshkent mehmonxonasining yonida mana kiyimni ko'ring. Mana g'arb madaniyatini olib kiradi agar, olib kiryapti endi. O'zi kirganligi bu. Mana. Erin qo'l ko'tarsa qamaladi deyapti. Bu nima degani? Kiyim bunaqa. Mana. Xo'p. Katta rahmat. Mana agar biz ancha ko'p narsani otaxon boy berib bo'ldik. To'g'ri. Bularni kelajakda nimalar bo'ladi deb o'ylaysiz? Kim bo'ladi mana yotib, haligi tutqanog'i tutqanday yumalab o'ynayapti, yalang'och ko'chaga chiqyapti. Nima qismat kutadi deb o'ylayapsiz? Jamiyatni yaqin kelajakda agar mana shularga nisbatan bir murosasizlik bilan ish olib bormas ekan, mana shu aytganimizga o'xshagan tizimlarimiz, mahallalarimiz, o'sha mas'ul o'sha mutasaddilar manqurtga aylanib boradi bular. Bular aynan jamiyatni buzishga, bizni kelajagimizda inqirozga uchratishga, millatni inqirozga uchratishga xizmat qiluvchi illatlar bular. Eng achinarlisi bularning musulmon farzandi ekanligi. Eng achinarlisi bularning o'zbek millatiga mansub ekanligi. Biz juda ko'p qadriyatlarni yo'qotdik. Mana bugun biz bir yaxshi domlani bir o'qituvchini bir seminarda ishtirok etdik. Biz qadriyatlarni mutlaqo boshqa narsa bilan almashtirib bo'ldik. Pul bilan, moli dunyo bilan, mana bunaqaligi to'kin sochinlik, mana bunaqaligi ko'z qilishlik, gedonizm. Ha, mana shu siz to'ylarga qaytamiz. Sizda bo'lsa Quddus aka, mana shu pandemiyadan avval biz to'y munosabatlarida qancha murosa qilgan, haligi nima qilganmiz, mojaro qilganmiz. Mana xudoning o'zi mana shularni hammasini tartibga solib, mana 30 kishilik to'ylarga qaytdik. Biz qadriyatlarimizni Allohning o'zi qaytadan esimizga, yodimizga solyapti. Esdan chiqarilgan qanchadan qancha qadriyatlar qaytib kelyapti. Biz mana shundan, bu bizga ne'mat sifatida bunga qarashimiz kerak. Va bundan foydalanishimiz kerak. Bir har kuni tanishlar, bilishlar, oshna og'aynlar telefon qilishatda aytolmaydi hali boshqa chiqib. Shu pandemiya 30 kishi tugamay turadimi, tugamay turadimi? Nima desam, shu to'y qilib olay deydi-da. Pulim yo'q edi. Hozir pul qayerda bor? Millionlab odamlar daromad qishloqlarga juda qo'l keldi. Tez 10-15 ta to'y deydi. Men tanishlarim telefon qilyapti. Zo'r bo'ldi, o'tkazib olyapman deydi. 10 kilo, 5 kilo osh damlayapman deydi. Kelimni olib kelyapti deydi. 2 million, 3 million bilan deydi. Yo'q, mana men taksida xursand bo'lyapti odamlar. Shuni ushlab qolishimiz kerak. Taksida o'tirib, men eshityapman, bir taksistning gapini eshityapman. Mana shu pandemiyadan avval
350 kişiye to'yxona aytilgan ekan. Ana. 300 ming so'mdan dasturxona aytilgan. Xullas, juda tayyorgarlik katta bo'lgan. To'y qilishga ulgurmasdan 30 kishilik to'y qilib, to'y tugamasdan bir yangi mashinani kaltini olib kelib o'g'liga bergan. Mana o'g'lim bu mashinani sizga mening. Ko'p men mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi bilan biz juda katta ishlar qilishimiz kerak. Endi bu bechara qizlarning taqdiri nima bo'ladi? Hali 18 ga kirgan, kirmagan, mayo tela, mayo dela degani kelajakda men o'zimni sotib kun ko'raman. Shu meni ishim degani bu. Ular hali yosh, bular hali yosh. Men bu yumalab yotgan bolalar ertaga qaysi mamlakatdagi kimdir eshigini tozalashga majbur bo'ladi. Chunki bu ko'rinib turibdi-ku o'qimagan. U yerga bunaqa qilib yotib endi achinasanda shunaqa bolalarni tarbiyalab qo'ydik, bular ertaga xizmatkor ham bo'la olmaydi-da. Rossiya ham sekin-sekin rivojlanib, texnologiya o'tib robotlashyapti-da. Yo'q, xizmatkor bo'lib bo'lgan degan ma'noda bular shaytonning xizmatkori bo'lib bo'lgan. Bu xo'jalik butun haligi nima bo'lgan? Shuning uchun mahalla sog'lomlashtirish kerak. Men bir kechasi o'ylab chiqdim, har bir mahalla ustozlar shunday qilamizki, vazirlik bilan o'zini hududini sog'lom hudud deydi. Har bitta mahalla raisi o'zini mahallasiga bosh bo'lib, hamma masalasiga, u yoshlarning tarbiyasi, to'ylari, har bir masalasiga o'zi bosh qiladigan bo'lsa, keyin siz aytdingiz, yerdan oyog'i uzilganlarni televizorda ko'rsatamiz. Tadbirkor unaqa qilmaydi. Albatta. Millioner tadbirkor ham 1000 dollar sochi bor desangiz, aka deydi, kechirasman deydi buni. Buni poraxo'r, muttaham, o'g'ri, hali maktabgacha ta'lim vazirligida 47 milliard so'm. Dahshatlisi sariyog' deb sariyog'simon narsani olib kelib bolalarga yedirib, bolalarni 309 tonna sesta o'tmagan go'shtni qaysi millat o'zini murg'ak hali bechara titrab turgan go'daklarga zaharni yediradi. Endi sifatsiz narsani yedirib pul ishlab, ana shu quturganlar qiladi. Tushundingizmi? Tushundim. Lekin ularni ham vaqt soati yaqinlashib qoldi. Davlat arqonni tashlab qo'yadi, hisob kitobi ketyapti. Xo'sh, endi so'xdan qilinayotgan ishlarni bor otaxon. Aytish kerak, men juda xotirjam bo'ldim. Lekin internetga kirasiz ertalab, bir ayol yig'lagandan keyin tamom umuman Sardobada hech nima bo'lmayapti, tashlab qo'yilgan degan fikr paydo bo'ladi. Chunki sizga o'xshagan odamlar chiqib ishlarni va oxirigacha olib borilishini aytish kerak-da. To'g'rimi yo noto'g'rimi? To'g'ri, xudosaki, juda to'g'ri. Nima kerak, hadeb andisha, andisha. Lekin o'sha ayollarga topib yordam berish kerak. Shu fikrga bormasliklaringizni iltimos qilaman. Mana shu fikrga borganlar bir borib ko'rsin. Bir borib, hozir 11 ta mahallamiz shunday mahalla bo'lyapti. Biz o'zimiz borib ko'rsatib qilamiz endi mana shu qarorni. Shunday mahalla bo'lyaptiki, hech qanday shahardan farqi yo'q mahalla bo'lyapti. Bo'ldi, o'zimiz bor. Bugungi kundagi har bir talabga javob beradigan mahalla bo'lyapti. Bo'ldi, rahmat. Yaqin kunlarda. Lekin haligi ayollar videolarda chiqdimi, men iltimos. Shartda borib, darrov surishtirib, yordam kerak bo'lsa. Kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish to'g'risidagi 2020 yil 8-avgustdagi 7798 qarorlari qabul qilingan. Albatta bu qaror tumanımız için bir tarihi karar oldu. Bundan suh halkı, cümlenador. Hakikaten bu kararda bazı sahalarında içtimai kısırı rivajlandırış aks ettirildi. Bu kararın 63. bandında mağalif kurulu yığınlarının iş faaliyetini yapıştırır. Maksadında mağalif kurulu yığının maddi teknika bazısını müstakamlaş. Allah'ın kursları götürdü. Bu karar ushbu banda 11 ta mahalla fuqaro yig'ini binolari xususiy davlat sheriklik asosida qurish, 4 ta mahalla fuqaro yig'ini binolari viloyat mahalla byudjet mablag'lari hisobidan qurish, 5 ta mahalla fuqaro yig'ini binolari kapital ta'mirlash, 27 ta mahalla fuqaro yig'inlari kompyuter jamlanmalari va mebel jihozlaridan ta'minlash ko'zda tutilgan. Albatta biz bu muhtaram prezidentimiz ushbu qarorlardan ruhlanib tumanimizda hozirgi kunda 15 ta mahalla fuqarolar yig'ini xususiy davlat sheriklik asosida qurish rejalashtirilib, bugungi kunda 7 ta mahalla fuqarolar yig'inlarida xususiy davlat sheriklik qurish ishlari yo'lga qo'yildi. Mana bugungi kunda
Tumanımızdaki Çumakçı Mahalle Fukarı yılını binası taşakbuskor, tadbirkor, akbar dolukon tamamından kuru faydalanışka topçurdu. Bana o sarıkanda, Çeşme, Limbur, Hazreti Ali, Kaleça, Gazno Mahalle Fukarı yılınlarda kuruluş işleri cedar olup olmakta. Biz elbette bu kararın Üçlü kavra icrası boyunca Vület okuyumuzdan Hırmanış Uğracan Madaminiç Surab yakından yoldan verip gelmekte. Yani bu kararın icrası bu harfette suklu fukaralarını burçu de bilemem ama şimdi bütün parça fukaralarımız bana mahalle fukaralar yakınları hudutlarında katta katta kuruluş işleri, okulanışı işleri amalda oluşturmakta. Yani bunda hemen sukluyular labbaydın cevap verip üçlü kararının icrası boyunca müstahkem bir bağlap muhtaram prezidentimizin işonçlarını oklaşmaya hareket kılarımız. Hop katta rahmat endi hamamızda xabarımız bor. 2020-2021 yıllarda Farg'ona viloyati So'x tumanida kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezidentimizni qarori qabul qilindi. Biz ham albatta yaqin kunlarda endi hozir bari pandemiya davom etyapti, yumshatish degani bo'ldi. Bekor qilin degan emas, biz So'x tumaniga borib, o'sha qilinayotgan bunyodkorlik ishlarini hammaga aniq va ravshan ko'rsatib beramiz, lekin ishlar boshlanib ketganini biz ko'rib turibmiz. O'zgarish o'zi o'sha samolyotlar ko'rinyapti. Endi odamlarda ham shu savol paydo bo'laveradi-da. Shuning uchun siz bilan biz qilingan ishni ham aniq va ravshan isboti bilan ko'rsatib berishimiz kerak. Masalan, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi nima qilyapti? Sardoba o'z holiga tashlab qo'yibdi degan da'volar paydo bo'lmasligi uchun biz faqat va faqat haqiqatga xizmat qilishimiz. Kim nima desa deyaversin. Xudoni oldida yuragimiz, vijdonimiz to'g'ri bo'lsa, pok bo'lsa, Xudoni o'zi qo'llab-quvvatlaydi. Endi shunaqa davrda yashayapmiz. Endi ko'rsatuvimizni yakunlar ekamiz, men sizdan iltimos qilaman. Kerak bo'lsa har hafta, kerak bo'lsa har kuni birgalikda chiqib so'raytingiz. Yutuqlar emas, eng keskin muammolarni o'zimiz ko'taraylik va ularni o'zimiz yechaylik. Hech kim kelib yechib ham bermaydi. Keyingi ko'rsatuvimizni farzand tarbiyasi, bu o'sha hayot mamot masalasi degan mavzuga bag'ishlaylik, chunki men yaponlarni o'rgandim nima ekanda. Ota onasini rohatini ko'rgan farzandni farzandi uni nabirasi tilanchi bo'ladi degan ekan. Bular yuribdi-ku. Bir yapon bolasidan men o'zim so'radim, buncha shoshib ovqatiydi deb talabalardan so'rasam, "Ya, Xitoy o'tib ketadi-ku, biz o'tirib choy ichsak der ekan talabaning fikri." Mana qanaqa rivojlanyapti. Biz ham endi butun isrofgarchiliklarni yig'ishtirib faqat va faqat bolalarimizni kelajakka tayyorlashimiz kerak. Shu mavzuni birga muhokama qilib tashabbus qo'lga olaylik. Bugungi ko'rsatuvda ishtirokingiz uchun katta rahmat. So'z yetmay qolganlarga albatta biz keyingi ko'rsatuvimizda navbat beramiz. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan munosabat ko'rsatuvini bugungi sonni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.